Nima qilishni ham bilmay qoldim. Patpisklar mana shunda qo'y dedi. Qo'ydim. Finalni tezroq o'tkazish kerak. Omonatni egasiga topshirish kerak. Nima qilishni ham bilmay qoldim. Ishona men patpisklarga shu haftaning afsonasi bo'lsa final bo'ladi albatta. Ha. Gapirin, suyunib ketyapti. Jigarlar, ota-bobomizdan qani gap bor. Shu qo'ychining o'yib bitguncha tavakkalchining ishi bitdi deydi. Bir padishoh qizlar finalda o'tkazaylik jigarlar. Assalomu alaykum patishkon aziz. Shira Alloh ham videoga yozma yakta layk yakta kommentar tushi mezani. Xudo xohat biletish kam bo'ndaysay, yak harakat edekiram ham finala qizlarlar mardur aziz. Xudo xohat soyib kishidi. Yak sol zinagit emas mesh. Jigarlar assalomu alaykum hammangizga. Bitta layk bitta kommentar yozib qo'ying jigarlar. Shu layk bepul ku axir o'lay sizdan jigarim. Padishka qiling kanalimizni peshlabim o. Hami padishka shmo qatimish va. Mana shu avtomobilning o'yini ketyapti. Opsh bilet 999 ta, opsh priz 106 dana. Glavni priz mana shu Toyota Camry 2011 jigarlar nasibga bo'lsa amerikanka. Bir harakat qilingizlar. Bilet narxi 2000. Priz 106 ta, bundan tashqari yana 2 ta 100 ming rubldan, 3 ta 50 ming rubldan, 5 ta 20 mingdan, 5 ta 10 mingdan, 40 ta 5 mingdan, 50 ta 4 mingdan. Shu nomerga WhatsAppda salom deb yozsangiz, o'yin haqida barcha ma'lumot sizga boradi. Harakat qilaylik uje finalni 1 kun yarim kundan keyin aniqlaymiz jigarlar. Hamakasi bardur aziz yak burga padishka bergan ham quduqqa hamin 2000 rubl qatizindagi ivaz mesha bardur aziz. Qanday va'da berganman uyingizga to'y qilib boraman xudo xohlaga bo'lsa nasib qilsin hammangizga. O 1 yilga o'zgarib ketadi qatizindagilaringiz. Opsh kolisi bilet nisar nima bilan donabut alakay hamin 4 soatda chiqasiz. Chan donami bilet ashmondasiz. Yak padishka kelin hamin finalga zarunem. Hamin amonota tibbi sporim bad sog' salomat quduqqa bozira davom etayim. Hammatona hazor amatoykom baroy dastgiri xo baroy like baroy komment shu zinda va salomat bo'lsin. Kromin avtomobil 106 ta priz ashayat. In Kromin avtomobil 105 ta priz meshavada. Opsh priz 106 ta, opsh bilet 1099 ta. Dita konverti 7000, 3 ta konverti 50000, 5 ta konverti 20000, 5 ta konverti 10000. 50 ta konverti 4000, 40 ta konverti 5000. Le harakat mekini 2000 rubl qati xudo xohat hamin of kabutar mezani zindagita ivaz mekni bardur aziz. Hamma kasi harakat mekinim. Hami WhatsApp salom gustanaviz dar baroy bazi ham ma'lumot tuda mera va xudo xohat hamat ma ma'lum homin bozi Toyota Camry ki hamin mashin chans mesa hamat medoni. Hamin nomir tuda padarka, hamin mandan padarka shira bud. Hamin bozi kay mesha va kay shu padishka kunid. Padishka har yakka koy shumo qati mesha. Hamin nomir tuda padarka 5 bo pesh qafo tangdoska polis rog dora. Hozir aziz shaxsiy burt mekina xudo jigarlar. Xudoydan shu bir qo'li kalta bir g'aribga chiqib qasin jigarlar. Xudo problemangizni hal qiling. Omadingizni bersa xudojon jigarlar. Hech kimni kam qilmasin. Omadlaringizni bersin. Har biringizga yaxshi niyat qilib turib shuni yutib olaman deb turgan jigarlar like bosinglar jigarlar. Xudo chiqib qasin deb duo qilaman. Hammangizga katta rahmat patdeshkalaringiz uchun. Omadlaringizni bersin. Katta rahmat yana bir bor. 2000 rubl taylaysiz, omadni sinaysiz. Yaqin arada finali. Tez kunda final jigar harakat qiling. Obzorlar bilan tanishing. Hammangizga omad tilayman.